Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Dilmurod Turon va muqaddasxonlar bilan birgalikda uzr, ozgina hayajonim bor. Sizlarga internet olamida katta shov-shuvga, qiziqishlarga, bahs-munozaralarga sabab bo'layotgan eng katta loyihalardan biri WebToken Profit kompaniyasi haqida qisqacha imkoniyat darajasida taqdimot o'tkazib bermoqchimiz. Umid qilamizki, xudo xohlasa, biz tayyorlagan prezentatsiyamiz sizlarga ma'zur keladi degan umiddamiz. Albatta, qani boshladingmi unda? Unda e'tiborlaringizga taqdimotimizning mavzusi bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Taqdimotimizning mavzusini biz WebToken Profit yagona to'lov birligi asosida birlashgan global iste'molchilar hamjamiyati deb nomladik va prezentatsiyamizga shior ham tanlab oldik. Biz shiorimizni biz sarmoyadorlar va hamkorlar hamjamiyat atrofida mustahkam ekotizimni yaratamiz deb nima qildik? Tanladik. Rahmat, Qadasxon. Prezentatsiyamizning birinchi varog'iga keladigan bo'lsak, albatta biz loyiha haqida sizlarga qisqacha ma'lumot bermoqchimiz, loyiha haqida. Demak, WebToken Profit ekotizimi butun dunyodagi odamlarni birlashtiradi. Bu ularga passiv va faol daromad olish imkon beradi. Veb barqaror o'sishni ko'rsatuvchi va uzoq muddatli sarmoya uchun istiqbolli moliyaviy vosita hisoblanib, o'zining kriptovalyutasiga egadir. WebToken Profit kompaniyasi hozir yuqorida aytib o'tganimdek, internet olamida ko'plab shov-shuvlarga, bahs-munozaralarga sabab bo'lmoqda. Shu munosabat bilan WebToken Profit kompaniyasini qisqacha sizlarga boshlang'ich ta'limotini berib o'tmoqchiman. Muqaddasxon o'qib ketaveradi, men izohlashda davom etaveraman. Sekin-sekin albatta bu prezentatsiya bizga ma'muriyat tomonidan taklif etilgan. WebToken Profit kompaniyasi hozirgi kunda mana barchamiz uydamiz, pandemiya sharoitida investorlar uchun internetda daromad qilishga oshiqayotganlar uchun o'ziga yarasha passiv va aktiv daromad berish yo'llarini taklif etadi. WebToken Profit kompaniyasining asosiy daromad olish yo'nalishi bu kriptovalyutaga asoslangan yo'nalishlardan biri. Demak, davom etamiz. Slaydimizning loyihaning vazifasi shundan iboratki, iste'molchilar faoliyatining barcha mavjud sohalarida o'zaro hisob-kitoblarni amalga oshirish uchun veb kriptovalyutasini muomalaga chiqarishdir. WebToken Profit kompaniyasi o'z ish faoliyatini boshlashdan oldin dunyoda o'sha internet olamida qanday daromad qilish mumkin, qanaqa qilib sarmoyadorlarga o'sha internet olamida daromad olishga qiziqayotganlarga qanday qilib yangi yo'llarni ko'rsatish borasida katta izlanishlarni olib bormoqda. Shu sababli WebToken Profit kompaniyasi tadbirkorlar uchun kriptovalyutada daromad olishni taklif qilish mobaynida qisqa izlanishlarni, chuqur-chuqur tahliliy analizlarni boshladi. Davom etamiz unda. WebToken Profit hamjamiyati rivojlantirish asosiy bosqichlari. Platformani yaratish g'oyasi 2018-yilning 3-4 choragida paydo bo'lgan. Muvaffaqiyatli loyihalarda katta tajribaga ega bo'lgan blokchain texnologiyasining yetakchi mutaxassislari loyihaning konsepsiyasi va biznes rejasini shakllantirishda ishtirok etdilar. Ularning barchasi savdo maydonchasidagi foydalanuvchilar ehtiyojlarini o'rganishdan boshlandi. WebToken Profit kompaniyasi 2018-yilning oxirgi choraklarida o'zining tahliliy kuzatishlarini sekin-sekin boshladi. Internet olamida qanday loyihalarni yo'lga qo'yish kerak ekanligini, analizlarni, moliya iqtisodiy jarayonlarni kuzatishni boshladi va shu natijalarga sekin-sekin o'tish mobaynida internet olamidagi yetakchi mutaxassislar, IT sohasidagi, dasturchilik sohasidagi yetakchi mutaxassislarni o'z atrofida to'plashni boshladi. Eng mashhur savdo platformalarini tahlil qilishni ko'rsatdiki, yagona to'g'ri yechim blokchain texnologiyalariga asoslangan markazlashmagan platformani yaratish bo'ldi. Barcha harakatlar ushbu konsepsiyani amalga oshirishga yo'naltirildi. Oqibatda biz yangi kriptovalyuta, ya'ni
obyektni yaratishga muvaffaq bo'ldik. Rasmiylikdan endi biroz chekinsak bo'lar edi. To'g'risi boshda ozgina hayajon bo'ldi-da, muqaddasan o'shaning uchun gapimni yo'qotishimga sabab bo'ldim. Avvalambor barcha o'sha hamkorlardan, yangi bizni kuzatib turgan do'stlardan uzr so'rayman. Ba'zi bir xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsam, endi yana webinarimizni davom etamiz. O'sha WebToken Profit kompaniyasi asoschilari o'z atrofida yetakchi mutaxassislarni to'plagandan keyin o'sha tahlillar, analizlar, o'zbekchasi, ruschasiga aytganda kuzatishlar, o'rganishlar natijasida shunday qarorga keldiki, WebToken Profit kompaniyasi o'z kriptovalyutasini yaratishga va bu kriptovalyuta asos atrofida barcha o'z o'sha daromad olishga qiziquvchilarni to'plashga qaror qilindi. Yaxshi. WebTokenda platformada foydalanuvchilar kriptovalyutasi asosiy o'rinni egallaydi. Bu yerda Web o'zining blokcheynida qurilgan. Tangalarning umumiy ta'minoti 21 million Webni tashkil etadi. Web tangalarining sonini doimiy ravishda ko'paytirish iloji yo'q uni, chunki u boya aytganimda 21 million vekka bilan chegaralangan va buni nazorat qilish uchun smart kontrakt bilan ta'minlangan. Endi bilamizki, dunyoda juda ko'plab hozirgi kunda kriptovalyutalar bor. Ularni eng hozir hamma biladigani, dunyoda 90% odam bilsa kerak, shu investitsion loyihalar bilan shug'ullanadigan bu Bitcoin. Uning asosiy smart kontrakt bo'yicha doimiy cheklanganlik miqdori 21 million dona. Demak, bizning kriptovalyutamiz, Bitcoin kriptovalyutasi ham xuddi shunaqa 21 millionta o'ziga xos smart kontraktga egadir. Uning oshkoralik, shaffofligi o'sha o'zining blokcheyni bilan himoyalanadi. Demak, bular shundan tahlil qilishimiz mumkinki, WebToken Profit kompaniyasining Bitcoin kriptovalyutasining o'zining blokcheyni mavjud. Bitcoin foydalanilgan holda tovarlarni sotib olish va sotish paytida tutilgan barcha bitimlar smart kontrakt bilan o'zaro muvofiqlashtiriladi. Smart kontrakt bitimlar uchun xavfsizlik, oshkoralik va himoyani ta'minlaydi. WebToken Profit kompaniyasini o'sha kriptovalyutasi Bitcoin, yuqorida ham aytib o'tdim, yana to'ldirib o'taman. Smart kontrakt degani bu o'sha kriptovalyutani aylanish, oldi-berdi transaksiyalarini himoyalash uchun oshkoralikni, shaffoflikni ta'minlaydi. Ya'ni buni o'sha kriptovalyuta bilan shug'ullangan odamni o'zi, masalan, kim o'shani holderi bo'lsa, kimni qo'lida bo'lsa, o'sha kriptovalyuta o'zi u yoqdan bu yoqqa o'tkazish, qaytarish yoki biron kishiga berish transaksiyalarini o'zi nazorat qiladi mustaqil ravishda. Shu bilan u o'zini oqlaydi va oqlash bilan birgalikda o'zining jozibadorligini saqlab qoladi. Demak, navbatdagi slaydimiz bo'lsak ham bo'laveradi. Asosiy daromad vositalari. WebToken Profit samaradorligining siri shundaki, kompaniya o'z faoliyatida eng samarali vositalardan foydalanadi. Bular qaysilar? Investitsiya saytlari, marketing bo'yicha hamkorlik dasturlari, investitsiya bozorini tahlil qilish, trend yo'nalishlarini rivojlantirish. Bundan tashqari, ushbu yo'nalishlarni ishlab chiqaruvchilar uchun muhim ko'rsatmalardan biri passiv daromad olish imkoniyatining mavjudligidir. WebToken Profit kompaniyasining yuqorida mana muqaddasxon o'qidilar. Samaradorligi nimada? Samaradorlik bu foydalilik darajasi. Foydalilik darajasi WebToken Profit kompaniyasi hamkorlarga bir nechta investitsion loyihalarni, saytlarni taklif etadi. Shu bilan birgalikda moliyaviy platformalarni, foyda olish yo'nalishlarini taklif etadi. Bularni esa WebToken Profit kompaniyasi o'zining kriptovalyutasi o'sha blokchain texnologiyasini himoyalaydi va investorlarga daromad olish yo'llarini ko'rsatib beradi. Unda keyingi slaydga o'tamiz. WebToken Profit loyihalar kompaniya doimiy ravishda sheriklariga yangi vositalar, platformalar va xizmatlarni taqdim etadi. Hozirgi kunda ularning soni ko'payib bormoqda va ishda faol foydalanilmoqda. Eng bu slayd meni eng yaxshi ko'rgan slaydimdan muqaddasxon, chunki bunda WebToken Profit kompaniyasining barcha o'sha platformalar, saytlari,
daromad olish loyihalari ko'rsatib berilgan. Mana men sizlarga hozir mana shu WebToken Profit kompaniyasining daromad olish manbalarini ko'rsatib o'taman. WebToken Profit kompaniyasining eng yurak loyihasi bu WebTokenProfit.com saytida joylashtirilgan binar tizimidir. Binar tizimi $30 $100,000 investitsion paketlarni taklif etadi. Bu investitsion paketlar kunlik 0.6% dan 1% gacha daromad berib boradi sizga. Bu daromadlarning muddati 250 kundan 350 kungacha. Shu bilan birgalikda binar tizimini juda ko'plab internetda daromad olayotgan investorlarimiz biladi. Tarmoqli marketing hisoblanadi. Ya'ni siz tarmoq yaratasiz, chap va o'ng tomonlama tarmoq yaratasiz, o'sha tarmog'ingizga qarab sizga 5 bosqichda sizga referral bonus berib boriladi. Bu masalan 1-chi bosqichdan 5%, 2-chi 3-chi bosqichdan 3%. Xuddi shunaqa. Keyin yana bitta jozibadorlik tomoni borki, binarli sistemasini masalan chap tomon, o'ng tomon tarmoq yaratganingizda chap tomoningizda sizni homiz sponsoringiz yaratib boradi, o'sha odamlarni tushirib borasiz, o'ng tomoningizda esa o'zingiz yaratib borasiz. Mabodo ba'zilarda mana shunaqa nimalar bo'lib turadi. Sponsor ya'ni homiy sizga yordam bera olmasligi mumkin. Chunki 3-ta 4 talab masalan kabinet akkaunt qilib tashlanishi mumkin shu natijada. O'shanda o'zingiz yaratishga majbur bo'lasiz. Demak, o'shanda chap va o'ng tomon yaratib borish natijasida sizda o'sha komanda hosil bo'ladi. Demak, siz qaysi tomoningiz qisqa bo'lsa, o'sha qisqa tomoningizdan sizga 10%lik daromad chiqib boradi. Imkoniyat darajasida kunlik har bir kiritilgan invest yangi investor uchun kunlik 10% sizga berib boriladi. Keyingi loyihasi esa WebToken Profit kompaniyasi, bu kripto akselerator loyihasidir. Kripto akselerator loyihasi bu o'sha Web kriptovalyutasini post mining qiluvchi platformadir. Ya'ni ATC instrumenti bor, aktivlari bor, o'sha ATC instrumentlari bilan aktivlari bilan mining post mining qilib kriptovalyutani, Bitcoin kriptovalyutasini ko'paytirib boramiz, ya'ni qazib boramiz. O'zbekchasiga aytganda qazish degan ma'noga keladi, qazib ko'paytirib borishimiz mumkin. Keyingi proyekt esa bu golden ratio nimasi proyekti, ya'ni o'zbekchaga tarjima qilingan to'g'ridir, oltin nisbat deyiladi. Tarjima qilingan, lekin oltin, men uni oltin nisbat emas, oltin mutanosiblik deb tarjima qilgan bo'lar edim. Golden Ratio proyekti WebToken Profit kompaniyasining asoschisi Iskandar Hasanovning individual o'zi tomonidan ishlab chiqilgan spiral matritsa platformasi marketing rejasi hisoblanadi. Bu Fibonacci sanoq tizimiga asoslangan marketing reja hisoblanadi. Masalan, $1 kiritganingizda investitsiya qilib ma'lum bir muddat o'tgandan keyin o'sha matritsalar bo'ylab yacheykalar, kataklar harakatlanib oxiriga yetganda sizga 400 barobar, ya'ni 40,000% darajada sizga miqdorda sizga foyda berishi mumkin. Bu degani masalan, o'zimizda o'zbek tilida tushuntirgan 1 so'm kiritsangiz investitsiya qilib, matritsa oxiriga yetib borganda sizga jami endi yo'l-yo'lakay berib boriladi. Masalan, birda 2, masalan 5, 20, 30, 40 shunaqa berib boriladi foiz atrofida. Umumiy sizni to'plagan daromadingiz 400 barobarini taklif etadi. Keyingi nimamiz? Keyin to'ppa-to'g'ri haqiqatan rahmat eslatganingiz uchun Muqaddasxon. Keyingi loyihamiz bu WebToken Profit kompaniyasining o'zini kriptovalyutasini bozorga chiqarish maqsadida kripto bozor, ya'ni kripto birjasi bor. Bu CoinGalaxy kripto birjasi hisoblanadi. Yana undan keyingisi esa YourProfitBot. Bu daromad boti, Telegram messengerda joylashtirilgan ProfitBot daromad botidir. Bu ProfitBot kunlik 0.7% dan berib boradi, muddati 200 kun davomida. Hozircha bitta nima bor? Bitta investitsion paket bor, keyinchalik ko'payishi mumkin. Hozircha esa bitta o'shani o'zi davom etib bormoqda. WebToken Profit kompaniyasining eng asosiy maqsadli platformalaridan biri bu savdo platformasini yaratish. Bu savdo platformasi Puzzle Market savdo platformasi deyiladi. Oldin ham bir-ikki marta investorlarga havola qilingan. Hozircha investorlar kamligi uchun ma'lum muddatga yopiq turibdi.
xudo xohlasa investorlar ko'paygandan keyin savdo platformasi ochilib yana investorlar ixtiyoriga topshiriladi. Bunda o'sha barcha proyektlarni o'rtasida aylangandek o'sha savdo platformasining asosiy to'lov tizimi Bitcoin kriptovalyutasi qilib belgilanadi. Menimcha hozircha barcha proyektlarni tushuntirib o'tdim. Yana juda ko'plab proyektlar hozir kutilmoqda. Mana shu avgust oyining o'zida 3 ta 4 ta proyekt kutilmoqda. Xudo xohlasa ularni kutib olib, yaxshi daromadlarni olishni boshlasak kerak. Bir narsani Muqaddasxon aytish esimdan chiqibdi. Barcha o'sha proyektlarimizda, loyihalarimizda o'ziga yarasha referral tizim bor, ya'ni referral bonuslar, bosqichlar bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi bosqichlarda. Endi ularni keyingi vebinarlarimizda to'liqroq tushuntirishga harakat qilaman. Mayli, hozir qisqacha aytib ketishim mumkin. Your profit bo'ldi. Masalan, 1-chi bosqichdan 5%, 2-chi bosqichdan 3, 3-chi bosqichdan 1% beriladi. Gold ratio'da ham shunaqa 5 3 1 binarlikini aytdim. Puzzle market endi yo'lga qo'yiladi, xudo xolisa. Coin Galaxy'da ham bor, u juda kam miqdorda, to'g'risi hozir yodimda yo'q. Keyin aytib beraman, usir lekin. Unda slaytimizning navbatdagi qismini ko'tamiz. Menimcha bu kutilayotgan yangi loyihalardan internetda yaxshi pul ishlasa bo'lsa kerak menimcha. Albatta, o'zingiz ham ishlab turibsiz-ku. Bu uchun inson o'zi tadbirkor bo'lishi kerak va qaysi proyektni tanlashga ham bog'liq. Albatta. Raqamlar va faktlar. WebToken Profit kompaniyasi o'z faoliyatini 2019 yilning fevral oyida boshladi. Biz bilan hozirgi kunda 15 mingdan ortiq hamkorlar faoliyat olib bormoqda. Dunyoning 32 mamlakatidan sarmoyadorlar allaqachon pul ishlamoqda bu mablag'lar proyektlar bilan. WebToken Profit sarmoya olamidagi kriptovalyutali investitsion loyihalarning birinchilaridandir. Raqamlarga va faktlarga keladigan bo'lsak, hozirgi kunga kelib WebToken Profit kompaniyasi 2019 yil 21 fevraldan boshlab aktiv o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, hozirgi kunga kelib WebToken Profit kompaniyasida 15 mingdan ortiq investor o'z faoliyatini yuritmoqda, ya'ni daromad olmoqda degani bu. Bu investorlarimiz 32 ta davlatdan to'plangan hozirgi kunga kelib. Yana bu nimalar safimiz yana ham kengayib borish davom etyapti. Shu maqsadda WebToken Profit kompaniyasi yangidan yangi proyektlar, yangidan yangi loyihalarni o'z investorlarga, hamkorlariga taklif etishni davom etmoqda. Biz sarmoyadorlarimizga o'zlari tanlagan bir nechta saytlarni taklif etamiz. Minimal investitsiya kiritish $30 boshlanadi. Investitsion shartlar loyihalarni tanlashga bog'liq va ular 30 kundan 350 kungacha davom etadi. Loyihalar bo'yicha foiz stavkalari hamkorlik va o'sha hamkorlarning faolligiga bog'liqdir. Turli saytlarda foyda yiliga 125% ni tashkil etadi. Marketing dasturlari faol hamkorlariga ko'p marotaba ko'proq daromad olish imkoniyatini beradi. Endi hozir men sal ilgarilab ketibman Muqaddasxon, chunki shoshdingiz juda ham ma'lumot berishga. Ma'lumot berishga shoshdim, mana keyin kelish kerak bo'lgan ma'lumotni oldinroq tushuntirib o'tibman. Endi WebToken Profit kompaniyasi hozir bitta sohani o'zida ko'plab daromad berish yo'llarini taklif etadi degan narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Mana tasavvur qiling, siz masalan binar tizimiga kirdingiz, o'sha investitsion paketni oldingiz $100. Unda masalan sizga kunlik 0.6%dan kriptovalyutasi berib boriladi. O'sha $100 paketingiz tasavvur qiling 10-15 kun ishlagandan keyin o'shandan chiqqan kriptovalyutasini olib, masalan gold ratio'ga kiritishingiz mumkin investitsiya qilib. Keyin ikkalasidan to'plangan daromadni olib your profit botga, uchalasini ham to'planganini kripto akseleratorga, shuna qilib o'zingizni daromadingizni bir necha barobar bittadan chiqqan, ikkitaga, ikkitadan chiqqan, uchtaga, uchta loyihadan chiqqanini bittaga qilib, hammasini to'plab, shunaqa sekin-sekin o'zingizni daromadingizni ko'paytirib ketishingiz mumkin. Bu juda ham yaxshi. Albatta. Juda ham yaxshi, ajoyib. Bemalol uyingizda o'tirib, mumaygina daromad olsangiz bo'lar ekan. Onlayn daromad. Onlayn daromad. Hamjamiyat haqida
WebToken Profit o'z ishida faqat samarali va istiqbolli moliyaviy vositalardan foydalaniladi. Shuning uchun loyiha hamjamiyat eng tez rivojlanayotganlardan biri hisoblanadi. Bugungi kunda VTP guruhlari va chatlar bir nechta o'nlab tillarda foydalaniladi. Kompaniyaning chegaralari o'sha rejalariga ko'ra yaqin kelajakda 100 ga yaqin tilda webinar va taqdimotlar o'tkazish rejalashtirilgan. WebToken Profit kompaniyasining asoschisi Iskandar Hasanov o'z atrofida shunaqangi bir komanda to'plagan kim qandasan. Bu har qanday sohada, masalan, bizning sohamiz hozir kriptovalyuta bo'lsa, o'sha kriptovalyuta sohaning yetakchi mutaxassislari, o'sha kompyuter bo'yicha dasturchilar, IT texnologiya bo'yicha dasturchilar, ko'plab moliya va iqtisod sohasining dasturchilaridan iborat katta komandasi bor. Albatta, bunday komandaga ega bo'lgan inson o'zini hamkorlariga eng samarali daromad manbalarini taklif etadi. Shu daromad manbalari natijasida hozirgi kunga kelib, WebToken Profit kompaniyasi negizida juda ko'plab guruhlar, chatlar, turli tillardagi kanallar, ijtimoiy tarmoqlarda tashkil etilgan. Masalan, mana o'zimizni Web Uzbek chatimizni ham misol qilib aytsak bo'ladi, o'sha Telegram messenjeridagi. Keyin o'sha yangilik kanallari Facebookda, Instagramda, Twitterda juda ko'plab ijtimoiy tarmoqda guruhlarimiz, chatlarimiz bor. Yaqin kelajakda WebToken Profit kompaniyasi bu chatlar, kanallar, guruhlar xilma-xilligini 100 taga yetkazmoqchi, ya'ni 100 ta degan 100 ta tilga ko'tarmoqchi. Keyin biz o'shanda xalqaro investitsion loyihalar, loyihalarda daromad topuvchi bir guruh insonlar ommasiga aylansa kerak narsa. Albatta, loyihaning yangi ishtirokchilari dunyoning barcha mamlakatlaridagi mavjud VTB mahalliy hamjamiyatlarga qo'shilishi mumkin. Demak, bu tillarning soni kengaygandan keyin kim qaysi tilda so'zlashishni, muloqot qilishni bilsa, xohlagan o'shasiga kirib, bemalol xuddi shunaqa ma'lumot olishi mumkin. Yoki tushunmagan narsalarini savol berib o'rganib bilimini kengaytirish mumkin. Xuddi shunaqa. Mana O'zbekistonda o'zimizda ham yigitlar bor, o'zbek guruhimizda ham bor, ular ingliz chatlarda ham, ingliz tilidagi guruhlarda ham bor, rus guruhlarida ham bor. Kim qaysi tilni bilsa, o'sha guruhda faoliyat yuritishi mumkin yoki o'sha guruhga qo'shilib, kanalga qo'shilib, bemalol xohlagan ma'lumotini bera olishi mumkin yoki olishi mumkin. Demak, davom etamiz slaydimizni. WebToken Profit bilan hamkorlikning jozibadorligi. Trend texnologiyalari sohasida professionallar jamoasi bilan ishlash, kompaniya rivojlantirishining aniq rejasi va daromadli sohalarda maqsadlarni belgilash, kafolatlangan rentabillik, ko'p bosqichli marketing, o'zining veb kriptovalyutasini amalga oshirish va ma'muriy jamoaning oshkoraligi va ochiqligi. WebToken Profit kompaniyasida mana shunaqa jarayonlar bo'lib turadiki, men sizga mana WebToken Profit kompaniyasining ochiqligini, shaffofligini misol keltirib o'tmoqchiman. Bundan bir 2-3 oy oldin bir hamkorimizni, bir do'stimizni noto'g'ri tranzaksiya orqali veb kriptovalyutasini boshqa joyga o'tkazib yuborgan ekan. Keyin umidini uzib qo'ydi, bir haftacha uzib qo'ydi-da, endi yo'qotdim deb o'yladi. Chunki asosan kriptovalyutalar kashlokdan kashlokka tranzaksiya qilinganda, agar uni qabul qilib oluvchi o'sha joyga yetib bormasa, bu yo'qoldi deb umid uzish kerak. Uni chunki masalan Bitcoinni hech kim uni qaytarib ola olmaydi-da. Ola olmaydi ham, qaytarib bera olmaydi. Bu ketdi degani, noto'g'ri siz tranzaksiya amalga oshirib qo'ysangiz. Lekin WebToken Profit kompaniyasida shunaqa ochiqlik, shunaqa oshkoralik mavjudki, o'sha noma'lum ketgan Bitcoin oradan bir ma'lum vaqt o'tgandan keyin o'sha egasiga qaytarildi. O'sha hamkorimizga qaytarildi. Bunaqa bo'lishi menimcha faqat WebToken Profit loyihasida bo'lsa kerak, chunki boshqa proyektlarda bunaqa holatga umuman uchramaganman. O'zimizda ham bo'lgan bunaqa holat, yangi internetda pul topish boshlaganimizda, lekin bu yo'qotgan sarmoyamiz qaytarib berilmagan. Faqat bu narsani men WebToken Profitda ko'rganman. To'ppa-to'g'ri. Demak, bu oshkora degan narsasiga albatta urg'uni tashlab berib, har yana bitta narsani ta'kidlash kerakki, har doim WebToken Profit chatlarida, guruhlarida, masalan, o'sha WebToken Profit kompaniyasining asoschisi Iskandar Hasanov o'zi ishtirok etadi. Har kuni kundalik ochiqlik mavjud bu WebToken Profit kompaniyasida. Shuni inobatga olish kerak. Ba'zi proyektlarda yetakchisini tanimaysiz ham, ko'rmaysiz ham. Qo'g'irchoqlar bo'lishi mumkin, aktyorlar bo'lishi mumkin. Noma'lum shaxs. Demak, bu qancha ishonchli ekanligi yana bir bora
isbotlab turibdi. Slaytimizning oxirgi masiga keldik, qismiga keldik. WebToken Profit hamjamiyatining bir qismiga aylandi. WebToken Profit blockchain texnologiyasi xalqaro savdo va iste'mol xarajatlari ekotizimini yaxshilashga qaratilgan dunyodagi birinchi loyiha bo'lib, Web kriptovalyutasining ta'minot zanjirining shaffofligini, kuzatilishini va savdo operatsiyalarini moliyalashtirishni ta'minlaydi. WebToken Profit platformasining iqtisodiy modeli xalqaro savdoning barcha mavjud ishtirokchilarining manfaatlarini himoya qilishga va blockchain texnologiyalaridan foydalanishda keltiriladigan dividendlarni baham ko'rishga yordam beradi. Boya boshlagan mavzumizni yana davom ettirar ekamiz, o'sha bu yerda ham bu slaydda ham WebToken Profit kompaniyasining ochiqlik darajasi, shaffofligi va investorlarga juda samarali foydasi ma'lum bir ishonchli foydalarga olib kelishi mumkin bo'lgan loyihalarni taklif etilishi haqida yozib o'tilgan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha bizning mana seminarimizning so'ngida do'stlar, WebToken Profit kompaniyasi haqida biz sizlarga imkoniyat darajasida ma'lumot berishga harakat qildik. Albatta, bizning o'zimizga yarasha qo'llanmamiz bor edi. Qo'llanmadan chiqol, ana instruksiyadan chiqolmagan bo'lsak sizlardan uzr so'raymiz. Keyingi webinarlarimizda Alloh nasib, bundan-da yaxshiroq, bundan-da mukammalroq, to'liqroq informatsiya, axborot berishga harakat qilamiz sizlarga. Salomat bo'linglar. Xayr, sog' bo'ling. Keyingi webinarda ko'rishguncha. Xayr bo'lasizlar. Ko'rishguncha. Zapisni o'chiramiz, ko'rinishni o'chirib olishni. Спасибо вам, друзья, за то, что вы наблюдали нас. Большое спасибо. Барчага рахмат. Саламат болинглар. Рахмат бирге бўлганларингиз учун. Кейинги вебинар